berishni ham foydasi bor. Bir xil bitta pillani berib qo'yadi. Yoki bo'lmasa yarim pilladan yo'q, unaqa bo'lmaydi. Siz berayotganingizda kichkina choy qoshiq bor-ku, shu choy qoshiqning yarmida miqdorda berishingiz kerak. Ozginadan va berganingizdan keyin kuzatasiz bolani holatini. Ichlari yaxshi kelyaptimi? Bolada hech qanaqa og'riqlar yo'qmi? Bola o'zini yaxshi his qilyaptimi? Qayt qilmayaptimi? Shularga alohida ahamiyat berishingiz kerak bo'ladi. Keyin men aytaman-ku, kabachki, brokoli, hammasini bittada bermaysiz. Misol uchun kabachkini berdingiz, 3 kun, 4 kun yoki 1 hafta poylaysiz. Berayotganda ham birinchi kun yarim qoshiq, ertasi kuni 1 qoshiq, keyin 1,5 qoshiq, sekin-sekin porsiyani oshirib borasiz va yarim pillagacha yetkazasiz. Yoki 1 pillagacha. 1 hafta o'tgandan keyin yangi mahsulot boshlaysiz. Mana siz bilyapsiz, kabachki yaxshi ketyapti, yaxshi ta'sir qilyapti. Keyin gulkaram qo'shdingiz. Yoki bo'lmasa brokoli qo'shdingiz. Brokoli qo'shganingizdan keyin yana xuddi shu holatda 1 hafta kuzatasiz. Qani bola qanaqa o'zini his qiladi? Agar bolada qayt qiladigan bo'lsa yoki bo'lmasa ichib ketadigan bo'lsa, shu mahsulotni to'xtatishingizga to'g'ri keladi. Demak, u mahsulotga hali bolangiz organizmi tayyor emas. Chunki bolalarda fermentlar hali yaxshi shakllanmagan va ularni parchala olmaydi. Shuning uchun har bitta mahsulotni aralashtirmasdan alohida qilib turib kuzatsangiz, juda ham chiroyli natijaga erishasiz.